Mamlakatimizda so'nggi yillarda tadbirkorlikni rivojlantirish, investitsiyalarni jalb etish va biznesni yuritish, tadbirkorlarning qonuniy manfaatlarini himoya qilishning huquqiy kafolatlarini mustahkamlash borasida qator ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonalari faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Toshkent viloyatining Olmaliq shahri misolida sohada olib borilayotgan ishlar bilan tanishasiz. Olmaliq shahri aholisi xizmat ko'rsatish, servis ishlab chiqarish, hunarmandchilik hamda tikuvchilik yo'nalishlari bilan shug'ullanishadi. So'nggi paytda shaharda ekoturizm sohasi ham kengayib bormoqda. Bu tizim o'z o'rnida yangi mehmonxona va xizmat ko'rsatish sohalarini kengaytirishni talab qiladi. Toshkent viloyatining Olmaliq shahri bosh vazir qabulxonasi vakillari aynan ushbu yo'nalishda faoliyatini boshlayotgan tadbirkorlarga ko'makchi bo'lmoqda. 200 o'rinli mehmonxonani qurish boshladik. Mehmonxonamiz 10 milliardlik investitsiya kirgizganmiz. Muammolarga duch kelganimizda bosh vazir qabulxonasiga murojaat qilganimizda ular tomonidan bizga katta yordamlar bo'ldi. Kommunal xizmatlar bo'yicha hech qanday muammo qilinishmasdan shotchiklarni qo'yishgacha darajasigacha yordam berishdi. Olmaliq shahrida ilmga intiluvchi yoshlar yildan yilga ko'payib bormoqda. Shu sababli yangi o'quv markazlari, shaharnikidan qolishmaydigan ta'lim muassasalari barpo etilmoqda. Bosh vazir qabulxonasi tomonidan tuzilgan ishchi guruh a'zolari shu kabi o'quv markazlarining murojaatlarini o'rganib, ularga amaliy ko'mak berib kelmoqda. Joriy yilning 11 oyi davomida 265 ta murojaat kelib tushdi. 265 ta murojaat 280 ta masalalar bo'yicha tushgan. O'sha mavjud masalalar 272 tasi ko'rib chiqilgan, 71% qanoatlantirilgan hisoblanadi. Eng ko'pi yer masalasi, kredit masalasi, infratuzilmaga ulanish masalalari va boshqa masalalardan iborat. Olmaliq shahar bosh vazir qabulxonasi tomonidan bugun tadbirkorlar, chet ellik investorlarning ishlab chiqarish, biznes loyihalari har tomonlama qo'llab-quvvatlanmoqda. Qabulxonaga kelib tushayotgan barcha murojaatlar ko'rib chiqilib, ma'lumotlar yagona interaktiv portalga kiritilmoqda.